ChatGPT, men Yandex qilaman. Qanchada boyib ketsam bo'ladi? Buni iloji yo'q. Yandexda hech qachon ko'karmaysiz. Ye onangni emgir. ChatGPT ham charchaganmi nima balo? O, mana vizit tushdi. Daga-dagada ish bor, o. Uf, ishga kech qolib ketdim. Yandexim 15 minut ko'rsatib yotibdi. Kutmayman bunaqada. Aka, taksimisiz Yunusobodga? O'lsa Yandex bo'lmay, отказ qilaman. Заказ отменен. Ye onangni emgir qizi, eshigini tagiga kelganimda отказ qilib yubordimi? Alo opa, eshigingiz tagiga yetib kelganimdan keyin boshqa mashinaga chiqib ketib yubordingizmi? 15 minut kutmayman-ku, siz ungacha ishda bo'laman men. Va 7,5 kilometrdan kelyapman men ham. Eplasiz ishlangda aka, bitta admin bilan o'lib qolmaysiz. Bitta bo'ldi, bitta admin bo'lsa adminda. Bo'ldi, kechga ko'rishamiz. Assalomu alaykum aka. Alaykum salom. Labbay aka. Hozir taksiga o'tirib ketgan qiz tanimaysizmi mabodo? Shahnoznimi taniyman, qo'shnim-u. Ishga ketdi shoshilib. Ye, qayda ishlashini bilmaysizmi aka? Ana Minordagi barbekyu burgerda ishlaydi aka. Nima masala? Yo'q aka, bo'ldi, rahmat. Big'illataman, qarab tursa. Alo. Alo, barbekyu burger eshitadi? Ha, bizga singlim 80 ta barbekyu burger qilib bersangiz, sergo'sht qilib, xudolar kelib qoladi uyga. Puldan muammo yo'q. Cho't kelib dastavka qilib bering, aytgan pulingizni beraman. 80 ta? Bo'ldi aka, dastavka qilib beramiz. Xo'p, qizlar katta zakaz tushdi. 4 ta berib yuboring, sousi bilan. Hop, hop, hop. Alo. Aka, dastavkangiz tayyor bo'ldi, chiqazib yubordim. Dastavka? Qanaqa dastavka? 80 ta burger aka, o'zingiz aytgandek go'shtli, sochli qilib chiqazib yubordim. Ha, burgermi? Va burgerni atmen qilib qo'yinglar. Mehmonlar ketdi, qornimiz to'q, qornimiz to'q deyishdi. Voy bu, bitta atmen bilan odam o'lmaydi, opa. Eplasangiz ishlangda, ishi bu.